Assalomu alaykum barcha barchaga chorva olami obunachilari hamda mana bunday bo'g'oz ishqibozlari. Mana bugun sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidan har doimgidek o'zimizni xonadondan bo'g'oz mollarini chiqarishlikda davom etyapmiz. Hafta kuniga dushanba 2026-yil 13 aprel sanasida sizlar uchun mana bunday qora ola ishqibozlariga bo'g'oz mollarini chiqarishlikda davom etyapmiz. Aka ukalar, kimga sifati, biz bergan ma'lumoti to'g'ri kelsa 95 059 33 36 nomeriga aloqaga chiqaverasizlar. Yeb ichishi zo'r, tani joni sog'lom. Aybi nuqsi yo'g'idan. Sizlarni ko'p kutilmagan holatda o'zi bir dona ma'lumotini berishlikni boshladik. Aka ukalar, bu molimizni bo'ylari 1.30, 1.28 ga olaverasizlar. Yeb ichishi zo'r, tani joni sog'lom, aybi nuqsi yo'q. Bu bitta tuqqan to'rkurak, ikkinchi bolaga hozir. Kallalarni ham qaranglar jonivorni. Yuvoshliklari o'ta yuvosh, mana akalar. Mana to'tala tutagi ham ishlaydi. Garantiyasini beramiz. Mana yuvoshliklari o'ng chap tanlamaydi akalar. O'ta yuvosh. Joning sog' bo'lsin. 6 oylik bo'g'oz akalar. 6 oydan o'tgani 6 oylikka hisoblab ko'rasizlar. Narxiga akalar 25 million. Ozgina xayriga o'tib beramiz. Ko'p emas ama 26, 28 deb yo'q narxda aytishni keragi yo'q. 25 million yana kami bor. Bemalol telefon qilaverasizlar. Bo'ylari 1.30, 1.28 ga olaverasizlar. Joning sog' bo'lur. O'ta sog'lom odam. Dastavkasi vodiy bo'ylab besplatno. Kurachish 4 ta. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.